Sabab keltiraman, to'g'ridan to'g'ri efirdan foydalanib, biz 100 yil oliy ta'limdan ham islomni sug'urib oldik. Islom ma'naviyatini sug'urib oldik. Harom bilan halol to'g'ri yashashni sug'urib oldik biz. Biz Goethe'ni o'rgatdik. Lekin janob payg'ambarimizning hadislaridan keltirishga cho'chidik. Mana kecha kun uzda o'qigan bo'lsangiz, yuqori palata raisi korrupsiyaga qarshi idoralar aro respublika komissiyasining raisi bir hadisdan iqtibos keltirdilar. Ya'ni pora bergan ham, pora olgan ham bir xil jazoga mubtalo degan. Jinoyat kodeksida ham shu hadisdan olingan 210-211 moddalar sanksiyasi bir xil, bergan ham, olgan ham. Shunga keltirganni kimdir yaxshi ma'noda, kimdir to'g'ri, kimdir boshqa ma'noda keltiryapti. Biz o'rganmadik. Biz islom ma'rifatini faqat imom gapirsin dedik. Dunyoviy bilim olganlar bundan gapirsa unga boshqacha qaradik. Nima bo'ldi? Mana hozir korrupsiya haqida gapiradigan bo'lsak agar, biz oliy ta'limda nafaqat korrupsiyaga yo'l qo'yildi, balki yosh kelajak avlodga korrupsiya o'rgatildi. Adolatsizlik o'rgatildi, oliy ta'limdagi muammolar mana hozir ko'rsatildi, binolar men kechirim so'rayman, bizni ajdodlarimiz shu madrasalarda yarmigacha tuz chiqayotgan joyda Qur'onni yod olgan. 9 yoshigacha yodlagan. Bular tuzatsa bo'ladi. Bular ko'rinish. Agar chiroyli bino bilan allomalar chiqadigan bo'lganda, bilasizmi, qancha hozir Termiziylar chiqardi, qancha Buxoriylar chiqardi ta'limni sifati haqida. Adolatsizlik. Talaba keladi birinchi kursdan. Birinchi semestrda tugatadi. Birinchi semestr tugaguncha zavq shoq bilan o'qiydi u. Kayfiyati zo'r. Adolatsizlikni ko'radi, keyin 7 semestr o'qimaydi. Nimaga? Nima uchun adolatsizlik? Tanish bilish, tamagirlik. Hozir 2 yildan buyon shu 80% ga kamaydi. Natija katta. Agar yana 2-3 yilda oliy ta'lim bizda shu Yaponiya, Yevropaga tenglashib qoladi. Mana hozir kamchiliklarimizni o'zimiz e'tirof etyapmiz, yutuqlarimiz juda ko'p. Nima demoqchiman? Oliy ta'limni ma'naviy xastaliklariga barham berish kerak. Yaratuvchanlik kayfiyatida ishlash kerak. Hamma o'zini ishini qilish kerak. Buning uchun rahbar shaffof bo'lish kerak. Rahbar hisobdor bo'lish kerak.